100 mingni yurgan sizlarga ajoyib bundan bir Cobalt qo'yib beramiz. 2013 yil ishlab chiqarilgan. Mashin egadan. 1 gram краска si yo'q deydi. Hamma yeri родной, 100% родной ni. Ko'rishlaringiz mumkin. Контачка da hamma yeri. Urilgan, durtilgan yeri yo'q. Прямой egadan 4 balon paket. Mashin 100 mingni yurgan. Salon qismi. Bir ega olib salondan o'zi haydagan metallari bor. Mashin qaymoq svet bo'ladi, ko'rib turganlaringizdek. Arkasına narsa yuklanmaydi. İbrelerle ko'rsatmaydi. 100% родной deb turibdi, javob deb turibdi egasi. Mashin Qoraqalpog'iston Ellikqal'a Qirg'izobodda. Mashinning ko'rinishi. Keyin mashinni bahosini kelsak 85 million dedi, qaytib kelishib beramiz dedi. Прямой egan nomerini, telefon nomerini o'zini qo'yamiz, o'zi bilan gaplashib, kelib, ko'rib, haydab olishlaringiz mumkin mashinani. Like, подписка ni ayammiz.